Gitara chalib chiqadigan bloger men bo'lsam kerak, keyingisi Jalolni. Xo'p, 2021-yilda ishlab chiqarilgan, Econox chiqib qoldi, 65 ming yurgan. Kraskasi kapotni uchida ikki xari joyida пятно si bor. Kelsalar ustida tekshirib olasizlar. 65 ming пробег da 2021, бесключевой доступ, 272 millionligidan bu. 472 millionlik, kechirasizlar. Mashinamiz tiniq holatda, dehqonda o'zidan 65 ming yurgan, parapani bor. Hamma yo'g'i joyida. Olasiz, просто minasiz. Mana shu tagidami, buni tagidami? Mana eshitdim. Dehqonni o'zidan mana parapani turibdi. Hamma yo'q joyida. Olasan, minasan degan mashina, gitarani chalib yuraverasiz. Olgandan keyin. Бесключевой доступ, слепой зона, полоса удержания, panorama lyuk, hamma yo'g'i joyida. Mana. 472 million so'mligidan. Mana shu kapotni mana shu yerda пятно si bor ekan. Kelsalar ustida tekshirib olaverasizlar o'zlaring uchun. Olayotgan inson. Narxi 22 800 dollar. Kelsalar ustida tekshirib olib, xohlasalar генеральный, xohlasalar оформление. Любой dokument qilib berilaveradi. Asal kerak bo'lsa, Baqayni boshida sof asalga ham kelaverasizlar, layk bosib qo'yasizlar.